Assalomu alaykum aziz muxlislar, aziz yurtdoshlar. Bu videoni yuklagandan keyin menimcha yana mandan ancha-muncha odam ranjisa kerak. Mayli, Alloh hammani qalbiga baraka bersin. Bu intervyuni, ya'ni bu intervyu emas, bu fikrlarimni yuklashga sabab yaqinda jurnalist Feruz Muhammad va xonanda Ozodbek Nazarbekov, ya'ni hozirgi kundagi madaniyat ishlari vaziri o'rinbosari maqomida faoliyat yuritayotgan Ozod akamizni mantorimda bildirgan fikrlaridan keyin ba'zi bir mani muxlislarim yo ularni muxlislarini manga bo'lgan ba'zi bir gaplari tegib ketdi manga, ya'ni Ozod sindirdi, Ozodga javob berolmading, sani mot qildi degan xatlar keladi. Endi o'zi aslida intervyu berish niyatim yo'q edi, chunki xonanda sifatida bilasizlar, man ularni hech qachon anaqa qilmaganman, hali yomonlamaganman, lekin как professional sifatida ularni faoliyatini hech yaxshi baholamaganman, uni tan olaman. U kishi ham shu hali jurnalist shu Jahongir Otajonov haqida fikrlaringiz degan joyda Jahongir Otajonovni xonanda sifatida yoqtirmayman degan, ya'ni yaxshi ko'rmas ekanlar mani, bunga haqlilar, chunki har bitta inson o'ziga yoqqan san'atkorni eshitishi va yoqmaganini yoqmaydi deyishga haqli, ya'ni to'g'risini aytishlik bu albatta Allohga ma'quldir. Akamiz ham o'zlarini to'g'ri fikrlarini bildirganlar, to'g'ri fikr sifatida Allohga ma'qulmi, bizga ham bu ma'qul. Lekin jurnalist nimaga o'sha yerda savol bermaydi, yo bo'lmasam o'sha manga xat yozayotgan, sani Ozod sindirdi, intervyusi bilan yeb qo'ydi degan xarakterdagi xatlarni yozayotgan muxlislar, yo bo'lmasam ularni yurtdoshlarimiz e'tiborliroq ko'rmaganda, men ko'rdim bu anaqani intervyuni, e'tiborliroq ko'ringlar, u yerda shunaqa narsa bordi, u yerda madaniyat vazirini o'rinbosari ya'ni o'zini fikrini nima deyotganini saviyasizlarcha anglamagan, ya'ni aytyaptiki manga bu xonanda yoqmaydi deyapti, haqli, lekin mani o'qituvchi, ya'ni ashula aytib yurgandan ko'ra o'qituvchi bo'lib faoliyat yuritishimni tavsiya qilyapti. Bu bilan nimaga jurnalistni yo bo'lmasam savol paydo bo'lmaydi? Xo'p, Ozod aka, siz madaniyat vaziri o'rinbosari maqomidagi insonsiz, ya'ni bu masalada 35 millionlik xalqimizni ba'zi bir masalalarda javobgarsiz, ya'ni ma'naviyat, san'at masalalarida siz o'zingizga yoqmagan xonandani o'qituvchi qilib va u tarbiyalagan yana sizga yoqmaydigan, ya'ni uni tarbiyasidan kelib chiqqan holda sizga yoqmaydigan san'atkorlarni o'zingizni xalqingizga madaniyat vazirini o'rinbosari sifatida qanaqa qilib ravo ko'ryapsiz degan savolni nimaga bermaydi? O'shandan keyin bu yerda na bir jurnalistga, na bir xonandaga, yo bir na bir madaniyat vazirini o'rinbosariga qanaqa baho qo'yish mumkin? O'sha 2011 yildagi gap. Bular bu ishni qilolmaydi, bular bu ishni qilish uchun o'qish kerak, qayerda o'qiganini, qayerda tahsil olganini bilish kerak, qaysi kitobdan o'rgangan bular ashula aytishi. O'zbek san'ati nima, o'zbek san'ati, adabiyoti, tarixi, teoriya, solfejo, garmoniya, musiqashunoslik, maqom degan narsalarni bilish kerak bunaqa maqom degan odamlar. Bilmasa mana shunaqa qilib manga ashula sifatida yoqmaydi, lekin o'qituvchi bo'lishni tavsiya qilardim degan safsat ovozli fikrlarni bildirishadi. Sog' bo'linglar, mani javobim shu. Agar mani javob berishimni qiziqtirayotgan odamlarga, muxlislarga.